Oo, boshqachada chempion xo'rozlari. Yog'ingiz parashlab ketibdimi? Yangi o'ylangandan keyin qancha orqasida biror kuch ko'rinibdimi? Yo'q. Значит, harakatni yana davom ettirishimiz kerak. Yur, xo'rozlarni qarashni o'rgataman. Shularga o'xshab ketmasam bo'ldi-da. O, nafsiy chukulama ulgur, bu xo'rozlarimniki, sizlarniki, sizlarniki. Uyga дальше simичка olib kelmaysiz. Xo'rozlaringizga pista olib kelasiz. E, xo'roz o'zlarini eritishni bilish kerak, bilasanmi? Qanday eritiladi? Uni hayot davomida o'rgatib qo'yaman. Yurgin. Bir chiroyli bo'yli olmos tog'dan. Любой xo'rozga o'yin! Любой xo'rozga o'yin! Ana shu швабра ni bergin. Kim u? Yangi chiqqan xo'rozoz, eski xo'rozozlarga sakrab qo'ydi, hozir mana shu швабра ni og'ziga tiqib olaman. Ha, Husanboy, yeb qo'ydingizmi? Ha, uzr, salom. O, kecha chiqib olib eski xo'rozozlar.